şeker kandu asan farzatlar kıl Bir undurge birge bolsun Toylar muha Xonadonga,
qalblari, ko'ngillari ezgu tilaklarga lamolim to'lganlardan. Xullas, kalom mana shu 2 yoshda chin ko'ngildan baxtli bo'lsin deganlardan. Guldiroz qarsaklar bilan kelinuklarimizni olqishlab qo'ysak, qarsaklar sadolari davramizni foyziga foyz kiritsa. Kelinuklar qarsak chalganlarning qo'llari dard ko'rmasin ilohim. Qarsak chalganlarda ham xonadonlarda mana shunday foyizli to'ylar bo'lsin. Kelinuklarimiz baxtli saodatli bo'lsin. Albatta davramizni davom ettirib boramiz. Mana shu foyizli davrada o'yin kulgilar, yaxshi tilaklar avjiga chiqadi. Bugun to'y, to'yxonaga o'yin kulgilar kirishadi. Shunday ekan, kelgan aziz mehmonlarni shirin tilaklaringizni qutlab davramizni ochib, davramizni davom ettirishga zin berib farzandlarga baxtu saodatlar tilab, davramizni davom ettirish maqsadlarida xonador sohib sohibalarini, kuyovlar janobalarini suyangan tog'lari, ishongan bog'lari, dadajonlari, onajonlari, Qozirjon akamiz hamda Odinaxon ayamizni davramiz to'riga chorlasak. To'yboshlar faizli davrani to'g'rilarida turib, jondan aziz farzandlariga eng ezgu tilaklarini izhor etsa, xonadonga kelgan aziz mehmonlarni shirin tilaklaringizni qutlab Payizli davramızı açı verirsen de davramızını toybaşlarımız hamrahlıgıda devam ettirip borsak. Merhamet, kelekaliler, kelekaliler, toybaşlar. Davramızı doğru kalplerine koru. Koşullarda hem en çoğu, en zoru bana şöyle kadırlayayım, bana şöyle tabarruk insanlarına muhtaz edin. Assalamu aleyküm, hanıdanımızı yetiştirmez mihmanlar. Hoş geçler. Fazlalarımız. Baxtli bo'lsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarisin, o'zlaridan ko'paysin. Shu xonadonimizga kelin bo'lib, bas qiz bo'lib tushgani rost bo'lsin. Hammani aytganlaringdek. Endi farzandlarimiz, nabiralarimiz mana sunnat to'ylari bo'ldi, ular ham katta yigit bo'lsin. Vatanimizda eng yuksak yigitlari bo'lib yetishsin. Hammani shunaqa to'ylarga nasib qilsin. Akamning 2 yosh ko'proq umr tilayman. Nazirdan baxt sog'lig'i bo'lsin. Sunnatoy bo'layotgan bolalarga ham katta bola bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Baxt sog'lig'i bo'ylar omadlar. Aytganlaringiz to'g'ri. Jon Dilaromxon davramizni to'g'riga qarab ranjida qilib albatta mas'uliyatli vazifalaringizni zimmalaringizga qabul qilib davrani davom ettirib borasiz. Madam Dijondan Mo'ysaxonga Allohdan baxt, tilodan taxt tilayman. Aytganlaringiz kelsin, davramizda shu qo'shiqlar raislar uchun yangrasin. Yeah.
shudur demedim.